Assalamu alaikum barchaga. Hozir sizlarga CTO marketing va klassik biznes, ya'ni traditsionniy biznesini farqlarini, plus minuslarini tushuntirib o'taman. Hammamiz bilamiz, klassik biznes это когда bizda rahbarimiz bor. Когда biz har 31 kun ishga kelamiz, grafikimiz bor. Va hokazo. Mana bu yerda klassik biznesda bor narsalarni va yo'q narsalarni aytib o'taman va bu yerda CTO marketing, ya'ni tarmoqli biznes. Videoni boshlashidan oldin сразу aytaman, CTO marketing va finansiy piramida, ya'ni moliyaviy piramidaning farqi juda ham katta. Bunga alohida video qilib beraman, kanalda ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Itak, birinchi biz именно классический бизнесда бор нәрсе бу обязательно тәҗрибә кирәк. Ягъни опыт. Фарқы юк. Канақа специалистта эшләсез, нима кабилиятларыгыз бар, сездә тәҗрибә булыш кирәк. Любой битта операторга ям келәмән дисез, менеджерга келәмән дисез, компанияның директор келәмән дисез, яки любой битта нольдан башлаткан эштә сездә тәҗрибә булыш кирәк. Минимальный опыт. Бизаны компаниядә именно сетевой маркетинг turida tajriba kerak emas. Chunki hamma narsani siz yoki tepadagi sponsorlaringiz orqali o'rganasiz, yokida o'sha siz taklif qilgan nastavnik, yokida botda siz o'sha 1-2 kunlik yoki 1 haftalik treninglarga qatnashib, bu narsani bemalol o'rganishingiz mumkin. Bu yerda o'rganadigan narsa yo'q, chunki CTO marketingda siz faqat sizga qo'yilib bergan mahsulotni odamlarga realizatsiya qilganingiz uchun, odamlarga taklif qilganingiz uchun ularga afzalliklarni tushuntirib berganingiz uchun sizga kompaniya pul to'laydi. Bu yerda высшее образование, ya'ni oliy ma'lumotli bo'lishingiz yoki tajribali bo'lishingiz shart emas. Поэтому bu punkt bizda plus bu yerda. Bu yerda esa minus emas, но bu narsa bo'lish kerak tajriba klassический biznesda. Ikkinchisi grafik. Grafik bu juda ham muhim narsa, chunki ko'p odamlar juda ham ko'p traditsionniy biznesda определенный график ishlaydi. Ну, как обычно, bu ko'p davlatlarda 9-dan 6 gacha plus minus 1-dan 4 gacha obyektingiz bo'lsa, 1-dan 2 gacha obyektingiz bo'lsa, 1 soat dam olasiz, lekin 8 soat ishlashingiz kerak tinmay. Mana shu uchun siz oylik olasiz. CTO marketingda grafik, birinchidan grafik degan so'z yo'q. Chunki siz o'zingizga ishlaysiz. Siz taklif qilgan odam sizga mahsulotlarni qanaqa sotish, odamlar bilan qanaqa gaplashish o'rgatadi. Siz o'zingizga qulay paytda, qulay joyda grafikingizni o'zingiz tuzib ishlashingiz mumkin. Grafik yo'q. Umuman CTO marketingda hech qachon grafik bo'lmagan. Grafikni siz o'zingiz tuzasiz, o'zingizga udobniy payt. Mana bu yerda soat 9:00 yetib kelmasangiz, shtrafnoy sanksiyalar kiritadimi yoki boshqa narsalar bo'lsa, yoki oilidan qoladimi yoki vigor qiladimi yoki prosa kayfiyatingiz buzilsa, bu yerda grafik degan narsa yo'q. Chunki bu yerda siz doim ofisga определенный vaqtda kelishingiz shart emas. Lekin grafik baribir kerak. Bu narsa to'g'risida alohida ma'lumot beraman CTO marketingda, lekin aynan klassik biznes bilan solishtiradigan bo'lsa, grafik bu yerda umuman hech qanaqa fikserini joyi yo'q. Keyingisi bu обязательно rahbar. То есть ну давайте сделаем rahbariyat. Rahbariyat klassik biznesda bor. Hammamiz odammiz, kimdir kaprizlari bor, kimdir xarakteri bor, kimdir prinsiplari bor. Rahbariyat bilan kelishmaymiz va klassik standartni biznesda biz rahbariyat nima desa, shu narsani qilishimiz kerak. Nimaga? Chunki ular bizga oylik to'laydi. Agar biz ularni aytganlarini qilmasak, oylik bizda chiqmaydi. Bu yerda esa sizda rahbar bo'lmaydi. Sizda nastavnik bo'ladi. O'zi nastavnik so'zi va sponsor so'zi boshqa narsa. Bizda sponsor именно men hozir keyinchalik aytib beradigan, sizga taklif qiladigan kompaniya to'g'risida gapiradigan bo'lsak, u yerda sponsor va nastavnik deyiladi, ya'ni rahbariyat yo'q. Sizga rahbariyat aytadi. Mana shu narsa bajarsang, mana shu narsani qilsangiz, yoki mana bu miqdorda tovar oborot mahsulotlar tovar aylanmasi yaratib bersangiz, sizda mana bunday daromad bo'ladi deb kompaniya imni sizni tepadagi taklif qilgan odamni sizga rahbaringiz bo'ladi aytadi. Lekin u sizga rahbaringiz emas. Bu yerdagi sizni oddiy yotganda pastani bog'ib, mana bu yerda ishlaysiz, mana bu yerda narsani qilasiz, shuncha daromadlarni qo'l kiritish uchun siz mana shu odamlarga telefon qilasiz yoki mana bunaqa narsalar bo'lmaydi. Chunki rahbariyat
bu yerde rahbariyet bo'lsa, bu yerde sizi do'stingiz bo'ladi. Sizi hiç kim boshqaradigan odam bo'lmaydi. Xohlasangiz qilasiz, xohlasangiz qilmaysiz. Faqat bu yerde sizni daromadingizga bog'liq bo'ladi. Agar siz tepadagi aytgan odamingizni aytganini qilsangiz, siz ko'proq daromadga chiqasiz. Qilmasangiz, barcha daromadga chiqasiz. Chunki tekizda komandangiz bor. Komandangiz bilan ishlasangiz bo'ladi. Keyingi plus minus tomoni bu ish jarayoni. Bu rahbariyatdan keyin bo'lgan juda ham bu juda ham muhim bo'lgan narsa. İş jarayoni har xil bo'lishi mumkin. Qo'lingiz bilan ishlashingiz mumkin. Masalan, uchun diktor bo'lishingiz mumkin, nimadir gapirishingiz mumkin yokida ya'ni siz nima turli xil o'zingizni qobiliyatlaringizni ishlatib ishlashingiz kerak va u yerda siz charchaysiz fiziki, moralni i ko'p joyda o'zingiz qoniqmaysiz. Именно tarmoqli biznesda esa sizda ish jarayoni judayam oson. Judayam oson ish jarayoni nima desa bo'ladi, yo desa ham bo'ladi, chunki ish jarayoni bu yerda faqat kommunikatsiya, odamlar bilan gaplashish, odamlarga qandaydir mahsulotni taklif qilish, ularni daromadga chiqarish va sizni sponsoring nastavniki sizga o'rgatgan narsani bajarish bo'ldi. Ish jarayoni juda muhim. Siz pulni qanday topasiz? Qiynalib 9dan 6 gacha pastani tajribani asosida kelib, tajribangizni zo'rg'a yetkazib, keyin rahbaringiz aytganini qilib, keyin mana shu narsani grafik ichida qilib, 31 kunda oylikni olishmi yoki de o'zingizga erkin grafik yaratib, xohlagan paytingizda ishlab, katta daromadga chiqishmi? Katta daromadlar to'g'risida xaloroq yana ma'lumot beraman. İ keyingisi uje martaba. Ya'ni bu karyera, rost. To'g'ri, klassik biznesda karyera bor, yo'q demayman. Lekin bu yerda hozir gapirish nima yozilgan paka. Deylik, siz xohlagan ishingizga kirib, qaysi ishga kirmasangiz ham farqi yo'q. Siz lyubom suchi noldan boshlashingiz kerak. Mana logistik kompaniya kirasizmi? Xohlasangiz siz, misol uchun, medicinski kompaniya kirasizmi, любой joyda boyitgandek tajriba bo'ladi, rahbariyat bo'ladi. Ibotda eng muhim narsa siz noldan boshlashingiz kerak. Noldan boshlaysiz. Bu degani operator bo'lasiz, допустим, boshida. Любой kompaniyani noldan boshlaysiz. Keyin menejer bo'lasiz. Просто там, допустим, менеджер, уже оператор, да, котта оператор, який менеджер. Кеген старший менеджер боласыз. Битта погана, баданро. Кеген дейлик, уже операторли колл-центр дешкеді, колл-центр рахбары боласыз. Кеген болым рахбары боласыз. Qaysidir bo'limni, boshqa bo'limga o'tasiz misol uchun, yoki xuddi shu bo'limdan. Keyin direktor bo'lishingiz mumkin. Keyin bosh direktor bo'lasiz, generalni direktor, ya'ni. Va, deylik, kompaniyani egasi vladelets. Xo'jayin deymiz. Kompaniyani xo'jayini. Taxminan shunga sizga rostdan aytaylik, budim chesni taxminan deydi 10 yil ketadi. Ma'lumam, o'zimga yarasha yosh bo'lsam ham, lekin mana 32 kirayotgan bo'lsam, 32 yil institutni bitirgandan so'ng bir deydi 5-6 ishda ishladim, ikordim. 3 yil ishladimmi, 4 yil ishladimmi, 5 yil ishladimmi, 1 yil ishladimmi? Men baribirki bilaman, shu 3 yil, 4 yil, 5 yil ichida 5 yilgacha siz direktor bo'la olmaysiz hech qaysi kompaniyada. Siz hech qaysi kompaniyada vladelets bo'la olmaysiz. Taxminan 10 yil ketadi bu narsaga. Ana endi bu yerda siz xuddi shu narsani qotgan paytingizda mana bu narsalar sizda yo'q, tajriba kerak emas. Hamma narsani kompaniyani o'zida ishlab o'rganasiz. O'rganadigan narsa juda ham kam. Faqat sotayotgan mahsulotingizni o'rganasiz va odamlar bilan gaplashish. Nimamchi bu o'zimizdan tabiiy, bizani qobiliyatimiz bo'lishi kerak har bir odamda gaplashish, odamlar bilan kelishish. Grafik, xohlagan grafikingizda ishlaysiz, rahbariyat bo'lmaydi, sizni o'rtog'ingiz bo'ladi, sponsoringiz, nastavningiz tepada sizni taklif qilgan va tushuntirayotgan sizga biznesni, ish jarayoni oson, xohlagan paytingizda ishlaysiz, xohlasangiz uyda, xohlasangiz onlayn, xohlasangiz offlayn, xohlasangiz ko'chada, xohlasangiz ofisda. I mana shuni evaziga siz kompaniya bilan ishlab, martabangizni birdaniga direktorga chiqarishingiz mumkin. 4-5 oyda.
keyin orada har xil unvonlar bor. Xullas, mana shu 10 yil ichida siz kamida zolotoy isponitsiyaning direktor bo'lishingiz mumkin. Bu xuddi mana misol uchun direktor agar operator bo'lsa, oddiy aytganda, zolotoy isponitsiyaning direktor bu mana bu bosh direktor yoki vladelitsa nimasiga to'g'ri keladi. Так, to'g'ri qilaman. Вот. И zolotoy isponitsiyaning direktorda реальный пример. Mana meni ismim Bobur Mirsodiqov, men direktor nomida har bir oyda qaysi kompaniyada ishlayman va qanday daromad kelganman. Mani tepamdagi mani taklif qilgan odamlar mana shu daromadga, mana shu unvonda ishlashyapti va ular har 21 kunda, har 31 kunda emas. Bu yerda darajada joyiga yozib qo'yishim kerak, hali yozaman. 31 kun bo'lsa, bu 21 kun ichida topayotgan daromadlari 40-60 million. Это реальная сумма. Именно men bu summani ko'rganman. Men bu summani mana shu summa tashkillash uchun o'zim mehnatim bor. To'g'ri, men именно shu 40-60 millionni o'tgan odamni taniyman. Именно Oriflame kompaniyasida CTO marketingda ishlab 10 yil, ya'ni 10 yil ichida mana shu biznesni noldan ko'tarib, odamlarni kompaniyaga taklif qilib, ular mahsulotlarni xarid qilishni o'rgatib, ularga mehnat именно qana qilishni o'rgatib 10 yil ichida mana shu daromadga chiqqan odamni taniyman. Bu yerda 10 yil ichida siz necha pulga daromadga chiqasiz? Давайте честно aytamiz. Chiqsangiz uzog'i maksimum siz 30 millionga chiqasiz. Itoma bu summani oshirib etdim. 30 millionga chiqasiz 10 yil ichida. 10 yil ichida tasavvur qiling. Hozir 2023 yil. 2013 yilda boshlagan ishingizni endi mana 30 millionga chiqishingiz mumkin. Maksimum. Agar standartni ishlasangiz oddiy mana shu prinsipiga asosan ishlasangiz. Agar mana bu narsalar yo'q joyda ishlab turib, mahsulot bilan ishlasangiz, odamlarni hayotini o'zgartirasiz, chunki Oriflame kompaniyasida kosmetika, dekorativniy kosmetika, kremlar, atirlar va vitaminlar va turli xil yuz terini parvarish qilish narsalar, uxodlar. Mana shu hamma narsani qilganingiz uchun, именно kompaniyaga a'zo bo'lib, kompaniyaning vakili bo'lganingiz uchun kompaniya sizga 40-60 million pul beradi. Bu faqat oylik. Bo'ldi. Bu yerda premiya bo'lishi mumkin, boshqa narsa bo'lishi mumkin, lekin uni bilmaydi. Bu yerda sumdan tashqari sizda mukofot pullari bor. 10 yil ichida oladigan mukofot pullaringiz 10 yil ichida oladigan mukofot pullaringiz mana shu darajaga chiqsangiz taxminan 89500 dollar. Men buni именно dollar deb aytaman, chunki dollarda kompaniya bergan. Bu mukofot pullari, premiya ruschasiga yozaman, premiya. 10 yil ichida olingan premiya. Ikkita mashinani puli. Ikkinchisi, uchinchisi bu yerda sayohatlar. Sayohatlar, mana aynan shu juftlik bari, mana shu darajaga chiqqan odamlar 25 ta davlatga borgan. 10 yil ichida. Dunyoda 191 tami davlat bor. Tasavvur qiling, bu qancha 15%mi? 15%ga davlatlarga borishgan har xil materiallarga. Har xil materiallar, ne toka Yevropa, ne toka SNG, juda ko'p joylarga borishgan. Bepul, bular hammasi bepul. Bepul sayohatlar. Muhim zamichaning, bepul sayohatlar bular. I turli xil sovg'alar. Juda ham turli xil sovg'alar, juda ham ko'p sovg'alar, cheksiz sovg'alar. Sovg'alar. Va bepul tadbirlar. Qisqacha yozaman. Bepul tadbirlar. Bular hammasi cheksiz. Chunki Oriflame kompaniyasida har bir harakatingizga sizni kompaniya taqdirlaydi. Sizga martabangizga ko'tarilganingiz uchun sovg'a beradi. Mana bu ko'rsatilgan, mana bu ko'rsatilgan hamma narsalardan tashqari. Bu videoni maqsadi klassik biznesni tashlab bu biznesga o'tish emas. Klassik biznesni bajarish kerak bo'lgan va ularga klassik biznesga loyiq bo'lgan va ularga qiziq bo'lgan odamlarning o'zini auditoriyasi bor. Lekin CTO marketing aynan bitta joyda o'tirib, bitta oylikka ilinib, men bu yerda hali oylikni aytmadim. Mana misol uchun bu yerdagi direktorga chiqadigan bo'lsangiz, 5-6 million olishingiz mumkin 21 kun ichida. 5-6 million 21 kun ichida. Bu yerda esa siz mana shu operatordan boshlaganingizda mayli deylik direktorga chiqsangiz,
qanaman direktorga chiqsangiz ham bu direktorni men 3-4 oyda mana men direktor bitta katalogda ochgan 21 kunda ochganman 5 million oylikka chiqqanman kuchli ishlaganim uchun bu yerda qanaqa kuchli ishlamasangiz ham baribir sizning oyligingiz no приблизительно 4-5 million bo'lishi mumkin i to esimizdan chiqarmaymiz mana bu narsa bo'lishi kerak tajriba bo'lishi kerak hech kim sizni direktorga olmaydi a bu yerda direktor yosh qiz bo'lasizmi katta kishi bo'lasizmi hojona hojoti yoki bir 70-80 kiradigan odam bo'lsa farqi yo'q. Arifim kompaniyasida imna tarmoqli biznesi juda ham katta 80-85 yoshda bo'lgan odamlar ishlayapti. Yosh odamlar ham ishlayapti. Bu imna kompaniya, bu imna yo'nalish jins tanlamaydi. Oliy ma'lumotingizni tanlamaydi. Sizni ko'rinishingizni tanlamaydi. Sizni gapirishingizni, sizni tilingizni chunki bizani kompaniyamiz imna Arifim kompaniyasi va marketing ko'p ayrim kompaniyalar butun dunyoda, butun sharimizda hamma davlatlarda bor. Любой joyda ishlashingiz mumkin. Agar men O'zbekistonda ishlab turib boshqa joyga ketaman desam, biznesim davom etadi. Men u yerdan pulni ola olaman. Nomerni ko'chirish degan protsedura bor. Bu biznesni tashlab keta olmayman. I endi afzalliklarga keladigan bo'lsak, Arifim to'g'risida. Buqvalna chut-chut ma'lumot beraman. Plus tomonlari biznes po nasledstvu, ya'ni meros bo'yicha biznes tashlab ketishingiz mumkin. Klassik biznesda bunaqa narsa yo'q. Ariflamda bor. Sal shoshib yozaman. Bu yerda katta daromadlar. Aynan. Gruppovoy bonus, oylik deymiz. Premiyalar, o'sha boyagi 89500 dollar 10 yil ichida. Undan ham ko'p qilsa bo'ladi, 1 million pulli ham premiya bor. Bu yerda chegirmalar, kashbek va hokazo. Bu ham sizni shotingizga qaytadigan pulingiz. I bu yerda sayohatlar. Mana shu to'rtta narsani siz qo'lga kirita olasiz. Faqat bitta narsani emas. Bu hali turli xil mahsulotlarni xarid qilganingizdan tashqari shuncha mahsulotlar sizga sovg'aga va skidkaga keladi. Juda ham ko'p kategoriya bor arifimda. Sayohatlarni botga qo'ydim. Daromadlar, sayohatlar, biznes plan nasledstvo, mahsulot, sifatli Shvetsiyada ishlab chiqarilgan, Shvetsiyada razabotga qilingan mahsulotlarni qo'lga kiritasiz. Jamoa, bu jamoaviy ish. Bir o'zingiz ishlamaysiz. Erkin grafik. I en plus tomoni siz boshida komanda qurasiz. Boshida ishga ishlaysiz. Deylik, biznesga ishlaysiz. Keyin esa biznes sizga ishlaydi. Biznes sizga ishlaydi. Mana bu yerda, mana bu yerda 40-60 million olayotgan odamlarni hozirgi daromadlari 40-60 milliondan ko'proq, chunki ularda premiyalar bor, ularda sayohatlar bor, ular har yili 3-4 marta sayohatga boradi. I hozir ularni komandalarida mana mana bitta bitta man direktor, man bitta yana ikkinchi direktorlar bor, uchinchi direktorlar bor, xullas 12 direktorlar bor. Qancha ko'p direktorlar bo'lsa, shuncha ko'p daromadlar bo'ladi. Hozir man deylik bo'tdi emas, man Bog'ing Sodiqov direktor bo'lib turib, mana bu yerda bo'lsam, mana bu 11 ta direktor уже ajralgan, ular уже daromad olib kelyapti, mana bu 40-60 millionni qilib beryapti tepadagi o'zini taklif qilgan va boshida ishlagan odamlar bilan. Mana bu yerda punkt yozdim ko'p. Boshida siz ishlaysiz biznesga. Mana bu yerda 11 ta odamga boshida ishlagan. Mana shu bizning hamkorimiz Salim Rahimov, Salom aka Rahimov va Oybula Patagayeva. Ular boshida 11 ta odam bilan ishlashgan. Endi ular unga ishlashyapti, ularga ishlashyapti. O'shaning uchun ular 60 milliongacha daromad olishyapti. Hozir men bilan ishlashib tugatsalar, keyin 13-chi direktor oladi. Bo'ldi. Bu juda ham katta, muhim biznesda takoy, nima deydi, ani plusi, to shu siz boshida pul tikasiz, vaqt tikasiz. Endi politikasi qaysi tomonlama agar xohlasangiz politika, bu yerda politika degan joyi yo'q, lekin siz tezroq o'saman desangiz yoki qandaydir ofisni ochib yoki odam yordam berib, misol uchun ularga zakazdan joylashtirishga yordam berasiz. Xullas, mana shu narsani agar ularga yordam berib, polnischi ularni o'stirsangiz, kompaniya sizga mana bu 12-chi direktor uchun pul to'laydi. Ikkigan siz oxirida mana shu 13-chi direktoringiz bilan ishlaysiz, keyin 14-chi direktoringiz bilan ishlaysiz va hokazo. Yoki tegida yana kimdir bilan ishlaysiz direktor.
Çünkü marketing rejani asosida 6 isbonli sinzilaklar bu 11-chim, 12-chi pog'ona. Bu uchun 36 ming dollar premiya beriladi. Lekin undan keyin yana 4 ta 5 ta pog'onalar bor. Mana bu yerda vaziyatsa agar oxirgisi bo'lsa, bu oxirgisi emas. Lekin vladeletsan уже ko'p pul olyapti. 30 million bo'lsa, bu 40-60 million, ну, taxminan. Вот. Так что, video foydali bo'lgan degan umiddaman. Keyingi videomizda xudo xolasi yaqin orada Oriflame to'g'risida ko'proq ma'lumot beraman. Men Oriflame'da marketing planini tushuntirib o'taman. Xarid hajm degan videomiz bor. Kanalimda ko'rsangiz bo'ladi. Men Oriflame'da qanaqa hisoblanadi, gruppovoy bonus, oyliklar va premiyalar berilishi va alohida marketing reja to'g'risida ma'lumotlar beraman. Hammaga omad, sog' bo'linglar.